yok. Kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Hazırlarımız kampüs bırak. Kalplerimiz oruç tabiz yok. Osmos gongillerini kotaraydiğimiz. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kanda horatta ham sen kule bak. Zor tövüde bizni koruyun her hafta. Hazırlarımızda kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Assalomu alaykum, xafa bo'lish yo'q dasturini kutayotgan barcha muxlislar. Sizlar bilan Abror Baxtiyarov va efirda xafa bo'lish yo'q dasturi. Bizning bosh homiyimiz go'zal ayollarimiz uchun soch laklari hamda body spreylarni ishlab chiqaruvchi Clemens Paris savdo belgisi. Bizning homiy Citro energetik ta'mli ichimliklar va bizning yana bir homiy azizlar To'xtaniyoz ota kalbasa va go'sht mahsulotlari. Ustimizdagi kiyimni esa NKS brendi taqdim qilgan. Biz xafa bo'lish yo'q dasturini boshlaymiz. Azizlar, hozirdan bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Iltimos, asabi bo'shlar yoki bo'lsa asabi chatoqlar bu ko'rsatuvni ko'rmaganligi ma'qul. Demak, biz boshlaymiz. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. G'aroyib qahva mashinasi. Chaqaloqni tashlab yuborgan telbaroq ota. Bravo jamoasining a'zosi Ahmad Temurov nima uchun xavotirga tushib qoldi? Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q dasturining bugungi soni boshlandi azizlar. Bizning birinchi lavhamiz qahva bilan bog'liq. Qahva mashinasini oldida turib, qahva mashinasi ishlamayotganidan o'tgan ketgan odamlarga arz qildik va bizni arzimizga javoban ular bizga yordam berishga shoshilgan odamlar juda ham bir ajoyib bir holatga tushishdi. Nimagaligini hozir birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Okay, bir minut qarorasim, shuni tushunmaysiz, men qiynalib ketdim, okay. Pul tiqqanmanda chiqmayapti. Не умеете пользоваться, пожалуйста, помогите. Пеш мит хтам. Мана капучино босом ман, берме я ты кофе. Ма икки марта бостам. Икки марта пул тхтам. Мана игрима мин тхтам. Берме я ты кофе, мана капучино босом ман, боме я ты. Я вот два раза нажал, 10 тысяч я вот сюда засунул. А капучино не дают. Yo, ma tepti man bana, vermeyeyim. Bunu ben vermeyeyim. Сурод, окей? Мархамат. Неч бинда? Беш бинда. Беш бинда. Я, ман бастам, окей. Олей майли, ки тезак, ки марта баса орамызе. Олей майли. Ичми исма? Сурод, амдейла? А, сурод, амдей, окей, неч бин? Олей, беш, ман ки марта баса орамызе. Сурод, дейла, ам кофе? Мана. Неч бинда, окей? Беш бинда. Беш бинда, ам. Mana, oling kofe. Mantki, yozgani boshqacha. Kapuchino bu, rahmat kattakon, okay? Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, xo'p. Kofe zakat valida. We'll be right back.
shuruq. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Har xil odamlar, har xil ota-onalar bor. O'zini farzandiga juda ham bir mehrli otalar bor va befarqroq otalar ham bor. Hozirgi lavhamiz aynan shu haqida. To'g'ri, ozgina ko'pirtirilgan, lekin atrofdagilarni bunga nisbatan munosabati juda ham boshqacha bo'ldi. Marhamat. Xafa bo'lishing. Shuni bir minut kesilar mumkinmi? Shuni orqa mechvon, hech olmayman boydan beri. Ke paketni ushlab turing. Paketda. Onasi tayyormiz ha? Shuni 1 2 3. Hozir, mana. Shuni 1 2 3. Mana. Voy malladiz. Rahmat sizlarga. 1 2 3 ma. Hop. Ozdan sutim deb turing, ozma kelaman, hop. 2 3 ushla. İ ushla. Ushla, ushla. Paketni beraymi? Voy, bolam. Hech balo qilmaydi, nega qo'rqasiz? Biz tashlamaganmiz bolani. Nega? 2 3 ma. Yaxshi. Hop, sutimni etiroz kelaman, hop. Solizammi? 1 2 3 ushla. Hop, hop, qatro, hop kelaman. Sutirib yotdim. Uch, ushla. Sutini berib tur, hozir men kelaman, hop. Ushlab tur, hozir men kelaman. 2 3 ushla. Hozir sutini berib tur, hozir kelaman, hop. Paketni bering. 2 3 ushla. Yaxshi, hozir sutini berib tur, hozir kelaman. Bo'ldi, eshitdingizmi? Ha, xotin, ushlayapman. 1 2 3 hop. Yaxshi, oz sutirib yotib, hozir kelaman. Ushla. Yaxshi, sutirib yotib, hozir kelaman. Beraman. Siz xafa bo'lishga ko'chdingiz. Qo'lingiz qimlat qo'ying. Xafa bo'lishga ko'chdingiz. Shoshmay turing. Xafa bo'lishga ko'chdingiz-da. Qo'lingizni qimlat qo'ying, to'g'ridagi, tepadagi. Sağ olun, çerçeveyle. Sağ olun, rahmet sizlere. Ben Xafa bo'lish yo'q dasturining bugungi o'ljasi Bravo jamoasining ishtirokchisi aktyor Ahmad Temurov. Biz Ahmad Temurovni yangi xuddoxona ochganini eshitdik va u yerdagi uni sherigiga yuzlandik. Sherigi ham bizga yordam berishga rozi bo'ldi. Rozi bo'ldi va bundan bir ajoyib lavha chiqdi. Gap shundaki, biz u yerga o'zimizni aktyorni yuborib nima bo'lganini hozir o'zingizlar ko'rasizlar. Marhamat. Xafa bo'lishing. Abdurahmon, yaxshimisiz? Qarish. Charchamasdan. Xafa bo'lishing. Nima ekanimiz bilasiz? Ha, Ahmad ekanmi? Shu Ahmad akas. Ahmad akas bilan biz ham xafa bo'lishni olmoqchi edik. O'sha Bravo jamoasidagilar yo'q deyshti. Endi oxirgi variant sizsiz. Yordam bermaysiz. Oxirgi yordam beringlar. Qolishlar ham mumkin. Ahmad ekan. Xafa bo'lishni ko'rsatdan hech kim xafa bo'lmayapti.
yordamingiz kerak bo'ladi. Mana shu xodixonada Ahmad akangiz bilan bitta narsa olamiz. Bo'ladimi? Qachon? Ertaga kelamiz. Ertaga. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat sizga. Mayli, okey. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, okey. Mayli. Xo'p, xo'p, xo'p. Xafa bo'lishing. Yaxshimiz Ahmad aka, men tez kelmasangiz bo'lmaydi bu yerga. Ozgina qot problema bo'lib qoldi, aka, tez keling. Assalomu alaykum. Ahmad aka, yaxshimiz, tizimiz aka. Nima qilibsanmi? Bitta bola keldi, zakaz qilishdi. 3-4 ta xodlik zakaz qilishdi. Xo'p. Keyin dastavka qildim 3-4 ta joyiga. Keyin ofitsiantni yubordim oldiga. 300 minlik anaqa shot bo'ldi. Ofitsiant borib oldiligiga to'lagancha to'lamadi. To'lashmandik, nima to'lamaysan deganiga shapaloq berib yubordim unga. Mana yosh bolalar. Kim klient turdimi? Ha, klient turdimi. Kim bizga qarab turmadi. Mahalladan 3-4 ta bolani chaqirdi. Ammo mashina bozorchi Bahrom akam bilan Kozim akam chaqirdi. Nima qildi? Keyin ichkaridi ular hozir. Nima yop qo'ydilaring? Ichkaridi, o'tirib boylab qo'yganmiz pulnomadan olmadi mahalla. Kim klient boylab qo'ydi? Ha, klient boylab qo'ydi, aka. Pulni bermadi. Ot jinnim, pulni bermas, boylab qo'ydim. Bola qo'ycha. Pulni bermaganiga, aka boylab qo'ydi, o'zidan o'z to'plon qilib tashlayapti, yosh bolaga chapaloq berib, aka, kim bizga ham qarab turganmiz. To'lamaydi, to'laydi. Kino o'xshaydi. Ko'p pulni to'lamaydi, boylab qo'yilgan azmi mag'a. Nima qarasan, jinnimisan? Bu nima bu? To'lamaydi, to'lamaydi. Degan narsa sizga odam to'lash kerak. To'lamaydi, to'lamaydi. To'lamaydi, to'lamaydi. To'lamaydi, to'lamaydi. O'zingizdan bosib olinglar, o'tiring. O'tiring, men bir minut, okey, hozir bir minut, bir. Okey, men vaqti tushunmadim, boring. Men hozir tipirchilamasdim, okey. Okey, hozir. To'xtayman, okey, chaqiraman hozir. Vaqt berasiz qilinglar, okey, bu narsa. Nima bo'lib qoldi? Okey, nima bu ahvol? Yo'q, tushunmadim. Endi nima? Okey, okey, klinikka shunaqa qilasizlar, mo'min hammaga? Biz uryapti-ku, chaqiraman mahallangdagilarni. Okey, men keldim, mana. O'tiramiz, yeb ichib o'tiramiz, o'zingizdagi tashlab ketyapti, okey. Nima bu ahvol? Yeb ichib o'tirsangiz, o'zidan o'zi tashlab. Brat kelsin-da hozir xalqi beramiz. Brat nima qilib beradi? O'zi tushuntiring nima bo'lgan? Balki bratingizni kerak yo'q deb. Siz tushuntiringlar o'zi nima bo'lgan. Menga qarang, o'zingizni bosib oling, aka. Baqir chaqirtmasdan. Suv ber, bor. Yo'q, qanaqa bosib olaman, aka? Men hech tushunmayman hozir, bor. Aka, men normal keldim mana. To'g'rimi? Men shuncha joyga borganman, hali bunaqa izvasi ko'rmaganman, brat. Yo, nima bo'ldi? O'sha tushuntirib bering. O'zidan o'zi bular ham boylab qo'ymasa kerak. To'g'rimi? Yo'q. Ha, ichib oling shuni. O'zingizni bosib oling. Qatta tushdi va og'zim to'la. Nima qatta tushdi? Yo'q, aka, men og'zim to'la tilatishdi. Hop, mana qarang, 4 ta og'iz urib sindirdi ularni. Menga to'la berasizmi ularni? Men bilmayman. Yutishingiz. Men 4 ta to'la qo'yib ketdim. Tilla, aka. Nima bo'ldi? Sizni to'rtdan so'rang uni, aka. Baqiri. Bo'ldi, yozamiz, aka. Shosh, aka? Ha. Yozamiz, aka. Bor, chiqib turlaring, bor. Aka, men boring, bu narsa buna qoldirmayman, aka. Bo'ldi, aka, mahallani chaqirib, obro'ni ishga rasbolibsan, gaplashamiz. Menga qarang, o'zingiz bosib oling. Men o'zim bosgan emas, pokoyni. O'zi bosgan odam mendaki bo'ladi. Sizniki bo'lmaydi. Aka, baqiring, jabrlanuvchi bizamisiz? Nima unaqa tonda gapirasiz? Vaqti tushunmaymiz sizga, borib, brat. Men qanaqa tonda gapiraman? Yo, vaqti yo'qmi, aka, toningiz? Men bizga o'xshagan ahvolda ko'radi toningiz hozir, aka? Nima bo'ldi o'zi? Shuni tushuntiring. Mana, aka, qarang, kirib keldi. Hop. Mana ukam bugun tug'ilgan kuni ekan, men prosta mana bu xursandchilik qilib o'tiramiz mana bitta. Shuna o'tiramiz. Mana bitta kofe ichamiz, sirasgile. Davay shot ber. Qanaqa shot, brat? Hali.
А бізді ұқал, үшінші жоғы барген ағалды төліп шық кеткен, нормалі мобілі қылыш керек, ұрғат көсіз бұмайын, бірақ оны қылай кей. Неме алды осы, окей? Неме алды емі? Бәрді фақат сіз кеміз, де, бошын клиентлерім келеді, хеч кім білам, ұнақы іш бұмайын, а? Окей, ана сізге оғы кем? 300 милли, окей? Yeb içib sizlar kimgadir saboy qilib sizlar. Okay, to'g'ri. Chu hoz kvartiragina bolaga berib yubordi. Mana o'zimiz ham hoz turib bormoqchi bo'lib turibmiz o'sha yerga. To'lash kerak. Ya, okay, to'laymiz uni. Nima u problema joyi emas? Prosta boring, okay, mana meni muomlasi yo'qmi menga, boring. Ha, muomlasi sizni muomlangizga qarab muomla qilgandirdi. Siz yaxshi muomla qilmayapsiz. Keyin nima bo'ldi? Okimlarga telefon qildim. Ha. Bo'ldi, ukam dedi, hoz pul olib boraman dedi. Okimlar kutib turuvdi hozir. Dabdurusdan mana bitta buqalar kelyapti. Okey, xo'p, qasiyapti deb, o'g'ri, nezlashdi. Urib tashlan, okey, mana jag'in sindirgan, okey, mana bola. Okey, tishini yo'masin, urib sindirishdi mana. Okey, endi atvet qilish kerak-ku, to'g'rimi? Qanaqa atvet? Sizlarga atvet qiling. O, okey, mana o'zim samazashni bo'lyapti. Okey, bitta xo'p. Mana samazashda qilgan. Yo'q, okeyjon, mana qara. Mana tishini ko'rsatgin, tishini ko'rsatgin. Yo'q, okey, qara, to'lligina to'rtta xolni tillatishdi, to'rtta xolni tillatishdi. Endi hokim uni zargarga borib hal qilasiz endi. Okey, mana shu bu narsani unda qoldirmaymiz, brat. Nima nima qilasizlar? Hop, shotni to'lab qo'ying, keyin bemalol nima qilsangiz. Okey, biz jabrlanuvchimizmi, okey? Ha? Bo'ldi, biz qoliga ishimiz qilamiz, okey. 10 milli, 20 milli bo'lsa ham mayli, 300 milli ham, nima yeydinglar, o'zi bo'tdi. Okey, sal tezlashingni, mana bitta ikkita xo'rozlar paydo bo'lib qoldi, okey? Vasiliy lishni gapiraveradi, okey? E, Luboyni chaqirdiyapti, okey? Yetdi zo'ki, to'g'rimi? Ha, eshitdingmi, yetdimi? Ha, eshitdim. Okey, sa tezlashib oling, iltimos, okeyjon. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ya, urdi okey mani. Ha, mana u qo'rg'am sindimi, bilmayman, okey, nafasim olmayapti. Sindi yo, bilib, sindirdimi? Tishimni sindirishdi, aytdi, okey. Ha, javob ham tishini sindirgan, okey. Ha, jag'i ocha olmayapti. Ha. Ya, okey, to'xta, ya. Qat ketib, okey, baqing. Ya, kelay, okey. Ya, eshing yo'q. Okey. Polizo oling. Ya, okey, ishxonam bu, hech qayerga ketmaydi. Okey, iltimos, sal tezlashib oling. Mana qarang, okey. Men ishxonam bu, men ketmayman. Chaqiryapman. Mana qarang, ishimni chaqiryapman. Okeyjon, baqirmang, gapiring, iltimos. Xo'p, yo'q, gapingizga javob berasizmi? Qaysi gapimga javob berasiz? Mana bizlarni qo'y urdirdingiz, okey. Voy, qani bolalaringizni uyg'otib turib telefonni aytdingiz-ku, to'g'rimi? Men kelmaganimda o'tirgan bo'lardi sal ham. Chantajmimi, tushunmadim hozir. Qo'yiniga qarab gap. Mana qarang. Yo'q. Shoshmang, okey. Maylimi ishchimni chaqirsam? Yo'q, yo'q, chaqirmaysiz, okey. Mashinani o'zingizga olib gaplashing, maylimi? Men sizga qo'limni tegizotganim. Okey, mana yana bitta tegizaman. Nima qilasiz, okey? Bu narsa qilardimmi hozir? Sho okeyingizni yana chaqirasiz-ku? Okey, hol. Oshyapsiz, okey, mana bilyapsizmi? Nima gap? Okey, nima gapiryapsiz hozir? Okey, men kafingizga bir mijozim, okey, nima kerak bu narsalar? Mijoz, mijozni ishini qilasiz unda. Okey, men sizga. Okey, men sizga bilishni gapiraymanmi? Yegandan keyin pulni to'lab ketish kerak, okey. Okey, xo'p. Mijoz bo'ladi. Urmoqchimisiz, okey? Men sizni nima uraman? Voy, qani vajohatingiz qarang, bir qo'l. Nima qildim men vajohatimni? Bo'ldi, eslab tur hammasini. Bo'ldi, radnoy okeyizmi? Ha, radnoy okey, xo'p. Bo'ldi, radnoy okeyiz bo'lsa, okeyiz bilan ham gaplashib bo'lmasa kerak. Okey, shoshmay. Men ketib qolmayapman deyapman. Yo'q, voy, onadan ketdingizmi, brat? Voy, gapingizga javob berasizmi? Uzr, okey. Yo'q, men yo'q, okeyimga kelay. Kelib qoldingizmi, brat? Chaqira olsam? Kelib qoldingizmi, okeyjon? Yo'q, qochaman deyapti, okey. Tezlashing, brat. Tavshab turibman. Ya, pichog'i ham bor, okey. Okey, men hozir kelyaptilar, okey? Kesildi. Bo'ldi, hozir 2 minutda kelarlar, brat. Bo'ldi, kesildi, gaplashib turamiz. Kamerangiz bormi? Ha, bo'ldi, okey, hozir rudidan odam kelyapti, okey. Hozir mana shu kamerani ko'rsatamiz. Mana mana shu yerda men qanaqa urganlarni, menga qanaqa skotch bilan boylab tayyorlaganlarni ko'rsataman, okeyjon. Gapingizga javob berasizmi? Menga qarang. Siz o'zingizni bosib olingda, o'tiring mana bu yerda, okey. Okey, men mana shu yerda o'tiraman. Mana bu yerda o'tiring. Yo'q, okey, men mana shu yerda o'tiraman. Siz yegansiz, ichgansiz, pulni to'lamagansiz, to'g'rimi? Yo'q. To'g'rimi? Yo'q, hozir to'layman deb turganmidim? Sraz bunaqa qilyapti, okey. To'layman deb turganingizni bunaqa ish qilmaydi-yu bu bolalar ham. To'g'ri, meni boylab qo'yib, boshqa narsa qilib xato qilibdi bolalar. Nu pulni to'lash kerak-da, okey. Misol uchun 10 ming, 20 ming bo'lsa ham, mayli deb kechoradi, prosta 300 ming bularni ham oyligidan olib qolinadi-yu pul. Mana hozir kamera bor-ku, rudiki, okey, javob berasizlar. Kelgan klientga mana shunaqa muomala qilasizlarmi hammaga? Menga qarang, kelgan klientga bunaqa muomala qilinmaydi.
راست کیل دم؟ یکی یکی ایچ کنگی پولن تو لش کرده، آکه؟ آیا؟ آکه نام چیه سیان؟ راست خودت گفته من الان تلفن میری کتاب شوی دارم. من چیکار میکنم؟ چیز وقتی شو مارم زیاد شد. آکه تلفنی ساب پایین بود. تلفنی که کوله هم میری. آکه کوله. آنها کنارش کاری آکه رود کوده تمیلی ده. آکه من تو طرف. آکه میشه شرط ماست پول بیاریشیله هم شرط ماست چی نه شرط ماست راز و چکیتیلا بود. Razı mısınız şimdi? Okey, ne razı mı ne? Şimdi kim kaydı, okey? Şimdi çizim ben. Bu da yapısız yapırız, şimdi bize yapırız, okey? Ben o kurgan sındığımı, ben ülkemi cahın sındırdılayımı, bol yapıya cevap verirsin, bol. Ben o kesin. Kim cevap verirsin? İyi, okey, siz mi bittik hocayla? Ben mi? Siz cevap verirsin, okey? Mümin ben cevap verirsin. Otur değil, bol, razı bulup çıkıp gittiğiyle, ben hiç neresi soramayayım mesela. Okey, vahşi bu arada düşündünüz mü? Normalni gapir. Gapirmaymi? Normalni gapir do'stim. Voy, nima do'stasan u? Normalni gapir. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq. Xafa bo'lish yo'q. Avvalan bor assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Men ko'rib turganingizlar de mana bugun xafa bo'lish yo'q endi mana oldimga kelishdi. To'g'risini aytsam boshida qanaqadir syomkada bo'ldim lekin yollashgan aktyorligi juda professional ekan, haqiqatda ishontirishi men ham kirishib ketib qoldim. Qisqa qilib aytganda xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan xafa emasman, lekin ishxonadagi ishchimdan rosa xafa bo'ldim, u bilan hali boshqacha gaplashaman. Sog' bo'linglar. O'ylaymanki, xafa bo'lish yo'q dasturini bu sonini asabi chatoqlar ko'rmadi va shunday o'y, fikr va xayollar bilan men xafa bo'lish yo'q dasturini bugungi sonini yakunlamoqchiman azizlar. Bizning bosh homiyimiz go'zal ayollarimiz uchun soch laklari hamda body spreylarini ishlab chiqaruvchi Clemens Paris savdo belgisi va bizning homiy Citro energetik ta'mli ichimliklar va bizning yana bir homiyimiz To'xtaniyoz ota kolbasa va go'sht mahsulotlari. Bizning ustimizdagi kiyimlarni esa MKS brendi taqdim qilgan azizlar. Barchangizga minnatdorchilik bildirgan holatda sizlar bilan xayrlashar ekanman. Agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta. Hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.